Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerikada tish doktoriga borish bir necha yuzdan boshlab minglab dollarga tushishi mumkin. Shuning uchun ko'pchilik og'riqqa chidab yuraveradi. Bu esa jiddiy oqibatlarga yetaklashi mumkin. Ayrim shaharlarda mahalla-mahalla yuradigan, bepul xizmat ko'rsatadigan mobil klinikalar bor. Can you follow me back here? Ko'p bolalar tish doktori bilan bo'ladigan uchrashuv qiziq bo'lishidan bexabar. Sit in that big blue chair. Stomatolog yordamchisi Holly Graham ularda shunday taassurot qoldirishga harakat qilyapti. There we go. We start very slow with them. Bolalar bilan ishlaganda shoshilmaymiz. Avvalo bizni yaxshi tanib olishlari kerak. Keyingi safar kelganlarda qo'rqmasdan biz aytmasak ham o'zlari kelib o'tirishadi. Graham klinikaning tish parvarishlash jamoasini boshqaradi. Har oy ular furgonda Washington atrofidagi 30 ta hududga boradi. Bu dastur ko'p joylarda odamlarga xizmat qilayotgan ko'plab g'ildiraklik klinikalardan biri. Bolalar milliy sog'liq tizimi tashkilotida mobil dasturlar rahbari doktor Marcy White'ning aytishicha, bunday klinikalar tibbiy muolajani arzon va oson olish imkonini beradi. Bizdagi g'ildiraklik klinikalar jamoalarning oldiga boradi. O'zimiz bolalar bor joylarga, uylarga, maktablarga tashrif buyuramiz. Ya'ni oilalar bizning oldimizga kelish uchun 3-4 avtobusga chiqmasligi uchun mobil xizmatlarni yo'lga qo'ydik. Mobil tibbiy xizmatlar kam ta'minlangan oilalar uchun AQShning ko'plab shaharlarida yo'lga qo'yilgan. Washingtondagi dastur xizmat ko'rsatayotganiga 20 yildan oshdi. Mobil stomatologiyasi esa bundan 10 yil oldin tashkil etilgan. Har bir bolam uchun yilda 2 marta kelaman. Fayza Almasri, Behzod Muhammadi, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.